kamera, radarlar, elektrisitler uchun mana misol uchun katta-katta kabellarni o'tkazishga, stalbalarda chiroqlarni to'g'rilashga, transmissiya qismi 6 ta pog'onadan iborat mexanika, texnikani boshqarishi 3 xil usuli bor. O'rtasida sotuvda tayyor, ro'yxatga o'tib turib, soya salqinda ham bemalol pult orqali boshqarsa ham bo'ladi strelosini. Pav avtovishkamizni dubl kabinali, aytgancha kredit, leasing masalalarida ham bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. O'rtoqlar, bu texnikani, ya'ni avtovishkani nimalarda ishlatilishini bilmaganlar uchun ma'lumot sifatida aytib o'tamiz. Mana xuddi shunaqangi tashqi reklama bannerlari, reklama elementlarini o'rnatishda, undan tashqari konditsionerli ustanovka qilishda, mana yoz kelyapti, sezon boshlanadi va undan tashqari kamera, radarlar, elektrisitlar uchun mana misol uchun katta-katta kabellarni o'tkazishga, stalbalarda chiroqlarni to'g'rilashga juda ko'p maqsadlarda foydalansa bo'ladi. Hozir ham buni o'sha aytib o'tganimdek, biz ham o'zimizni ofisda tashqi reklama o'rnatayotganimiz uchun shu texnikadan foydalanamiz va bittada ko'rsatib o'tamiz. Buni texnikani boshqarishi 3 xil usuli bor. Birinchisi, mana bu yon tomonimizda boshqaruv paneli bor, richaglari bor. Strelon ko'tarib, tushirib, tepasi hattoki mana odamlar turib ishlayotgan kabina qismini ham o'zini burib ishlatsa ham bo'ladi. Bundan tashqari ikkinchisi, mana bu joyda ham kabinasi bor. Aytaylik, yomg'irli yoki qorli paytlarda kabinaning ichiga kirib turib, bemalol kabinaning ichida ham boshqasi bo'ladi. Unda ham xuddi shunaqa yodidagi richaklari bor. Uchinchi usuli esa pulti bor, maxsus pult orqali uchun chetroqga o'tib turib, soya salqinda ham bemalol pult orqali boshqarsa ham bo'ladi strelosini. Buni endi kabina qismiga ham bitta e'tibor berasizlar. Bu FAV avtovishkamizni dubl kabinali, ya'ni misol uchun bu yo tarafda haydovchi va bir ishchi yo'lovchi bo'ladigan bo'lsa, orqa tomonda ham xuddi shunaqa kabinasi bor. Bu joyda ishchilarni, ya'ni xodimlarni olib yursa bo'ladi. Mana bu boya aytib o'tganimizdek boshqaruv pulti. Mana shu pult orqali salqinga o'tib olib bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Ana endi ushbu texnikani kabina qismiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda rulimiz multirul. Bemalol bu yerda radioyimiz bo'ladigan bo'lsa, agar radioni bemalol boshqarib ketsak bo'ladi. Past baland qilib yoki fleshka yoki aux ulanganda bemalol keyingi musiqaga o'tkazib, uni to'xtatib, agar misol uchun mana bu telefonni knopkasini nimalari ham bor, snachoklari ham turibdi. Telefon ulaydigan bo'lsak, bemalol telefonni gaplashish uchun ko'tarib, qo'yib qo'yib, shunaqa funksiyalarni bajarsak ham bo'ladi. Xo'p, transmissiya qismi 6 ta pog'onadan iborat mexanika. Bu endi qo'l tormozi, ko'pchilik juda ham yaxshi biladi bu narsani. Stiklopodyumniklar elektronni hammasi center zamok, bu yoqda esa quyoshdan to'sadigan moslama. Bu endi hamma mashinada bo'ladi. Plafon tepada, hozir mana uje kun isishi boshladi. Hattoki konditsioner ham yoqib qo'ydik. Mana konditsioner pechka bor. Bemalol konditsionerlarni ishlatsa bo'ladi. Ana endi eng qiziq joyi, narxiga keladigan bo'lsak, bu avtovishkalardan hozir Kena Motors'da sotuvda tayyor, tayyor turibdi bor, 21 metrligi ham va bu 23 metrligi ham. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Narxlari esa 21 metrlikniki $54,000, 23 metrlikniki esa $56,000. Bu bugungi video chiqqan kundagi narx. Bemalol pastda raqamni qoldiramiz, aloqa markazinikini qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi yana ham. Buni kelishtirib ham beriladi. Bu narsalarni endi telefon qilsangiz to'liq ma'lumot berishadi. Kelib, mana shu joyda ko'rsangiz ham bo'ladi. Bemalol ishlatib ham ko'rsangiz bo'ladi, haydab ham ko'rsangiz bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Aytgancha, kredit, leasing masalalarida ham bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.